Hozirgi paytda adashmasam 4 oydan beri Xalila mahsulotini iste'mol qilib kelasiz. Adashmasam sizda hozirgi paytda onkologik kasallik qizil o'ngachda boshlangan. Yura olmasdim. Nafasim tiqib qilib, hansirab, yuragimga bir nima tiqilib qolardi. Uyda yotardingiz faqat? Ha, faqat uyda to'shakda yotardim. Davleniyam 180-200 ga chiqib ketardi. Skoriy kelardi. Allohimga shukr, davleniyam uje 127-83. 127-83. Faqat Allohim dard beribdi, shukr, dardiga shukr. Natijasi endi Xaliladan yechim topyapti Allohimga. Alloh izni bilan iste'mol qilib boshladim. Uje 3-chi kundan boshlab menda plus tarafga o'zgarish yasaldi. Menda juda ham katta o'zgarish bo'ldi. Men uje yumush qilyapman, harakatlanyapman, gapiryapman, mana so'zlarim tiniq, fikrlashib tiniq. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ves salatu ves selamü ala sayyidina Muhammed sadıkul va'dil amin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hakiki najot, hakiki yutuq Alloh taolo senga yuklab qo'ygan ishni bajarganingda senga yetadi. Inson qachon katta yutuqqa yetadi? Alloh unga yuklagan vazifani chiroyli suratda ado qilganda. Inson Alloh unga yelkasiga nima yuklaganligini qayoqdan bilsin? Agar Robbisini tanimasa. Atrofimizda dindan uzoq, ibodatdan uzoq, havoi nafsiga qul bo'lib yurgan qancha-qancha aka-ukalarimiz bor. Bular o'zlarining yelkasida qanday omonat, qanday yuk borligini his qilmaydi, bilmaydi. Shuning uchun g'ofil yuribdi bular. Masalan, bir xalqda ma'lum bir ilmga muhtojligi bo'lsa, bir xalqda ichida bir ilm yo'q bo'lsa, o'zga mamlakatga bitta ichidan bolani chiqaradida, shuni borib 5 yilmi, 10 yilmi o'qitadi. 5 yil, 10 yil. Shu bolani borib o'qib, shu ilmni olib qaytib kelib xalqining ichida xizmat qilishligi uchun, xalqiga shu ilm bilan foyda keltirishligi uchun. Va bu bolani borish kelishi, yemog'i, ichmog'i, yotishi, kiyishi necha yil bo'lsa, xalqining hisobidan bo'ladi. Endi agar bu yigit xalqi uni yelkasiga nimani yuklab jo'natganligini his qilsa, bir kunini ham bekor o'tkazmaydi. Chunki xalqimning hisobidan kun ko'ryapman bu yerda. Ertaga mendan so'raladi, ilm o'rganib borishim kerak. Xalqimga foydam tegish kerak degan mas'uliyatini his qilsa, unutmagan bo'lsa ishlaydi. Agar mana shu mas'uliyatini his qilmasa, kayf safoga berilib ketadi. Siz bilan biz ham birodarlar yelkamizda bir katta mas'uliyat bor. Chunki har bittamiz bittadan xonadonda egasi bo'ladigan bo'lsak, mana shu xonadonni qiyomat kunida Alloh taolo bizdan hisobini so'raydi. Bizning yelkamizdagi mas'uliyat nima edi? Mana shu oilani tarbiyasi edi. Ayolni, farzandlarni Allohdan qo'rqadigan qilib tarbiya qilishlik edi. Agar shuni qilmasak, xuddi boyagi bola borib 10 yil mamlakat hisobidan kun ko'rib xalqni pulini yeb, o'qimasdan pulni halollamasa, harom yeganga o'xshagandek. Agar siz bilan biz ham yelkamizdagi mas'uliyatni bajarmasak, farzandlarimizga Allohni tanitmasak, xuddi ona bolaga o'xshab qolmaymizmi? Ko'zimizni katta ochaylik. Biz hech narsa qilayotganimiz yo'q, agar farzandlarimizni tarbiyasi bilan, oilalarimizni tarbiyasi bilan shug'ullanmayotgan bo'lsak. Qad aflaha man zakkaha va qad xoba man dassaha. Dar haqiqat uni, ya'ni o'z nafsini, jonini iymon va taqvo bilan poklagan kishi najot topdi. Va u jonini fisq fujur bilan ko'mib xorlagan kimsa nomurod bo'ldi. Demak, siz bilan biz nafsimizni poklagani kelganmiz. Nafsimizni poklagani kelganmiz. Agar poklasak, Alloh aytgandaqa oila tarbiyasi bilan, taqvo bilan, iymon bilan najot topamiz ikki dunyoda. Illo xor bo'lamiz ikki dunyoda. Haq bilan botil birodarlar o'rtasidagi kurash qiyomatgacha davom etadi. Mana shu haq bilan botil o'rtasidagi kurash
haqiqiy solih bandalarni qadrini yuksaltiradi, qadrini ko'taradi. Payg'ambar alayhisalom Varaqatumni Navfalga Jabrol alayhisalom bilan ikkalasini o'rtasida bo'lgan ishni aytib berganida Varaqa aytdiki, "Bu dedi. Alloh taolo Musoga tushirgan nomus, ya'ni Jibril dedi. Qani edi yosh bo'lganimda, qani edi qavmingiz sizni haydab chiqarganda tirik bo'lsam?" Payg'ambarimiz, "Nima? Ular meni haydab chiqarishadimi?" dedi. "Ha, siz keltirgan kabi narsani olib kelgan har bir kishiga albatta tajovuz qilingan. Agar sizni kunlaringizgacha yashasam, sizga yordam bergan bo'lar edim." Demak, insonni haqiqiy iymonda ekanligi, haqiqiy sabotda ekanligi imtihon kelganda bilinadi. Har bir zamonda, har bir makonda haq bilan botilning o'rtasida birodalar kurash doim bo'ladi. Albatta haq tomonda kurashayotganlar ham bo'ladi, botil tomonga xizmat qilayotganlar ham bo'ladi. Qarang, agar ahli botillar bo'lmasa, ahli haqlar qanday yuksalar edi? Ularni saboti, rozgo'yligi, sodoligi, Robbisiga bo'lgan muhabbati qayerdan bilinar edi? Faras qilinglar-da, Makkani bir tasavvur qilib ko'ring. Birorta mushrik yo'q, birorta kofir yo'q. Tazyiq yo'q, masxara yo'q, yolg'on chiqar, yolg'onga chiqarish yo'q, xorlash, azoblash yo'q. Na hijrat bor, na Badr bor, na Uhud bor, na Xandaq bor. Sahobalar nima bilan yuksalardi? Mana shu sinov mashaqqatlar keldi, shu sinov mashaqqatlar odamlarni ajratib berar ekan. Tushuntira olyapmanmi? Demak, mana shu sinovlarni kelishligi, haq bilan botilning o'rtasidagi kurashni borligi siz bilan biz ichimizdagi haqiqiy sobirlarni, haqiqiy muxlislarni ajratadi. Mashaqqatga duch kelgandan keyin sabr qilinsa, yengilsa, shundagina siz bilan bizning sodiqligimiz, sabotimiz, ixlosimiz zohir bo'ladi. Siz bilan biz qilayotgan taotni qadrini bilamizmi? Siz bilan biz tutayotgan ro'zani qadrini bilamizmi? Siz o'qiyotgan namozingizning qadrini bilasizmi? Yo'q, bilmaysiz. Qachoniki uni narxini to'lamaguningizcha. Qana qilib narxini to'laymiz? Faras qiling, bir kishini harom tijoratdan katta daromadi bor. Aroz avti bor, masalan, yaxshi foyda tushib turadi. Allohni tanigandan keyin tavba qildi-da shart to'xtatdi. Harom tijorat tashadi, pulini shunday tarqatib yubordi, harom pul ekan deb kambag'al bo'lib qoldi. Shu qilgan tavbasi uchun Alloh taolo darrov boshqa yerdan undan ham kattaroq bo'lgan mablag'ni qo'liga berib qo'ydi. Bu banda shu qilgan tavbasini qadrini biladimi, bilmaydimi? Qilgan tavbasini qadriga yetadimi? Yetmaydi. Chunki kambag'al bo'lib yashab ko'rgani yo'q. Allohga solih banda bo'lishganligi uchun kelgan imtihonni boshdan kechirgani yo'q. Endi bu inson mana shu harom tijoratini qo'ygandan keyin 1 yil mashaqqatda yuradi kambag'al, 2 yil mashaqqatda yuradi. Nima uchun kambag'al bo'lib qolganligini his qilsa, shunda qadriga yetadi tavbasini. Ukalar, akalar, bu tushunchalarimizni to'g'rilaydi. Ha, bo'pti, mana namoz boshladim. Sen aytdiki, arada sotmay qo'ydim. Ishlarim orqaga ketdi-yu dedi. Aytuvding, Allohga tavakkal qilsam deb, men orqaga ketdim, yuribman, 1 yildan beri bir tez yuribman. Shunday tavba deyapti. Bu nima qilish kerak edi bunga? Darro kelish kerak edi-da. Xulosa, siz bilan biz qilayotgan taotni qadriga yetishlingiz uchun ana shu taotni orqasidan kelayotgan mashaqqatni his qilishimiz kerak va kim uchun mashaqqat chekayotganligimiz haqida fikr qilish kerak. Shunda qadriga yetamiz ekan. Agar bir yosh yigit gunoh ma'siyatlardan o'zini ehtiyot qilsa, ulfatlarni kayf safo majlislardan voz kessa, Robbisini norozi qiladigan ishlardan uzoq bo'lib yursa, masjidga kelsa, darsga kelsa, tashqaridan qaraganda bu bola yoshligini bekardan o'tkazyapti-da. O'ynab qol yoshligingda, dedi esli akalari. Ulg'aysan, dedi. Zohirida bu yigit o'zini tengqurlaridan ko'p narsalarda orqada qolib ketayotganga o'xshab ko'rinadi. Agar mana shu narsalardan o'zini man qilmasa, kimi deb mashaqqat chekayotganligini his qilmasa, taotini qadriga yetadimi? Kim uchun shu mashaqqatlar chekilyapti?
Allah için mi? Allah için meşakkat çeksiniz, Allah sizi hiç kaçan harkı mıydı? Kur'an'a kaytamız. Estaizu billah. Ya eyyuhallezine amanu innemel müşrikune necesun fela yakrabul mescidel harama ba'da amihim hada. Şunu tıralı yapan o da mahşu olayken mi? Hadi canımız gibi medekli var bunlar değil mi İslam'a? Hadice anamız kim için meşakkat çekiyorkenliğini, kıskıgenliği için Resulullah'ın hizmeti de keçiyorkenliğini özütürdü. Kim için meşakkat çekiyorkenliğini, bilgenliği için bağırıp buradan Allah yolu da beri vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac kılışı giden evvel giyildi. Ebu Bekir hacge emir bulup gitti. Bu haciler Medine'den cilişliğine Tavbe suresinden ayetler düştü. 8. yıl Müslümanlar da kolu götürdü Mekke. 9. yılki hacda Allah Teala ayeti yaptı. Ey müminler, hiç şek şubhasız müşrikler napak kimselerdir. Bas ular bu yıldan sonra Mescid-i Haram'a yakın kelmesinler. Demek 9. yıl ahir kimette müşriklerin gelişliği, çünkü Arap cezirestanlı müşrikler barıdı. 10. yıl hiç kim kermiydi. Müslümanlar Allah Teala'nın büyüğüne itaat kılıp 12 yıldan kirgizişmedi müşriklerdi. Mekke Müslümanlar da kolu da Müslüman savdogarlarda biznesi öldü. Ticaret kırılıp kaldı. Allah'ın hükmünü kıyanlığı için işler arka geçti. Yani kim için bu kembeğalçı diyor ki bu ziyanı köter yaptılar? Ayet tıkarın güzelliğine. وَاِنْ خِفْتُمْ اَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ Eğer sizler kembeğallikten korksaylar, yani müşrilerde kirgizmezden işleriyle arkaya ketadigan bosa, bilin ki yakında Allah haklasa öz fazlı kerama bilen sizlerini boy badavlat kılacak. Ha, bir yıl iki yıl ticareti öldü. Bir yıl iki yıl Mekkeli sadagerlerde iş arkaya ketti. Lekin Allah Teala az gene vakitten keyin yana boy badavlat koydu mu? Şunun için haram işti koyup iş arkaya ketken bosa, ya ki halal Allah da etkenden çıkmayayım edip durup işleri yürüşmeyken ülkeler şaşırmayalar. Biz için bir yıl, iki yıl uzak kohşaydı. Allah da Allah için işinersemez. İlim talebede yürüyen ülkeler, közilerde katta açıylar. Közilerde katta açıylar. Oylamayalar kaçan bularken maşine, üyü başkanarsa. Allah tahtırken künkelerde boladı. Tengi tüşlerin maşine minip, tengi tüşler dünya alata lütası da peş kalan bolu yürüp, ulardan arkada kapket ekken paytizde, kim üçün şunda yürüyeni gizli kısık koyayım? Eğer sizler kembeğal bu kalıştan korksaylar, bilirler ki yakında Allah haklasa, sizlerini öz fazlı kerama bilen boy badavlat koyacak. Biz üçün katta ders, eğer sen birader mültezim Müslüman bulsan, bir karışta köp nerselerden kop getiyorken yok şeysen, ama bu seni kılıyetken taatinin narkı, Rabbin huzurunda seni yükselirken yine alamadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Ketip bararken ben köçede Tosat'tan bir avazını eşittim. Yukarıya karasam Hira gharıda menin aldımge gelgen farişte Osman ve yer orası da türgen kürsüde oturar edi. Ben korkup gittim. Üyüge kaytip gelip meni orap koyunlar, meni orap koyunlar. Dathiruni, dathiruni dedi. Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşündüydü. Ya eyyuhel muddathir kum فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر. Peygamberimiz töşekki oranı götürürken, körpesi oranı götürürken bana şu ayetler nazil oldu. Ey libaslarga bürkanı bolgan zot. Turingda insanlarını ahiret azabından ogohlantiring. Yolg'iz parvardigoringizni ulug'lang. Libaslaringizni pok tuting. Butlardan yiroq bo'ling. Mana shundan keyin ayetler endi paydarpay kelishni boshladi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam'ı asıl suratı da körgenden keyin özünü nebi ekenliğine anık inanç hasıl kıldı. Ve yelkesindeki vazifeni anladı. Cibril'i gördü, vahiyde aldı, yelkesinde kanıka masuliyet varlığını bildi. Bizden bildiğim yerken bize kanıka masuliyet varlığını. Allah Teala dedi, Alem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enkada tahrak وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا
Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz sizning qalbingizni iymon va Qur'on nuri bilan keng munavvar qilib qo'ymadikmi? Va biz sizdan yelkangizni ezib turgan og'ir yukingizni olib qo'ydik. Va biz sizning zikringizni, martabangizni baland qilib qo'ydik. Bas, albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Alloh taolo payg'ambarimizning qalbini keng munavvar qildi Qur'on bilan. Alloh taoloni payg'ambarimizga qo'ygan mas'uliyatini his qildi. Rasululloh Allohning borligini bilar edi, lekin uni rozi qilishi yo'lini bilmas edi. Siz bilan biz ham bilamiz Allohning borligini, lekin rozi qilishni yo'lini bilamizmi? Islomga birinchi bo'lib, mutlaq birinchi bo'lib kirgan inson Hadija binti Huvaylid roziyallohu anha. Ulamolar Hadija onamiz birinchi bo'lib Islomga kirgan inson ekanligiga ittifoq qilishgan. Ibn al-Asr aytadi. Hadija avvalo xalqillahi aslam bi ijmoil muslimina lam yataqaddamha rajulun wala imrod. Musulmonlarning ijmosiga ko'ra Allohning bandalari orasida Islomga birinchi bo'lib kirgan Hadija binti Huvaylid roziyallohu anha dedilar. Bu haqida Qatoda, Zuhri, Abdulloh ibn Muhammad, Ibn Ishoq va boshqa ulamolar ham shu narsani aytishadi. Birodarlar, keyin islomga yordamchilar ko'p bo'ldi. Islom kuchga kirib, quvvatga kirib, da'vat quvvatli bo'lgandan keyin yordamchilar ko'p bo'ldi. Makka fathidan keyin qabilalar islomga to'p-to'p bo'lib kelishdi. Ammo fathdan avval iymon keltirib, payg'ambarga yordamchi bo'lganlar bilan fathdan keyin iymon keltirib yordamchi bo'lganlarning o'rtasida farq katta bo'ladi. Da'vat zaif bo'lib turganda, islomga bir yordamchilar kerak bo'lib turganda, qiyin bo'lib turgan paytda yordam berganlar bilan islomda ishlar yurishib ketgandan keyin yordam berganlarda farqi bo'ladi, birodarlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man arafa nafsahu, arafa robbahu." Kim o'zini tanisa, Robbisini tanibdi. Boshqa hadisda aytdilar: "Arjahukum aqlan, ashaddukum hubban lillahi azza va jalla." Ichingizlarda aqli rojihroqlari Allohga muhabbati qattiqroqlari. Ya'ni kimni aqli pishib yetgan bo'lsa, u Alloh taologa muhabbati qattiq bo'ladi. Odamlar uch xil bo'ladi. Allohning mahluqotlarini tanigan odamlar, Allohning buyruqlarini tanigan odamlar, Allohni o'zini tanigan odamlar. Allohning mahluqlari haqida va Allohning buyruqlari haqidagi ilmni o'rganishlik bir xil. Kitob kerak, o'qish kerak, domla kerak, takror kerak, mutolaa kerak, ekzamen kerak. Mana shu ikkala ilm o'rganishlik yo'li bir xil. Va mana shu mehnatni qilgan odamga mana shu ikkita ilm kallasida natijasi qoladi. Ammo Alloh taoloni o'zini tanitadigan ilmni o'rganishligini birodarlar yo'li boshqacha. Chunki Alloh laysa kamitslihi shay'un bo'lgan zot. Hech bir narsa Allohga o'xshamaydi. Alloh hech narsaga o'xshamaydi. Modomiki shunaqa bo'lgandan keyin Allohni mahluqotlarini tanitadigan ilm bilan Allohni o'zini tanitadigan ilm ham bir-biriga o'xshamasligi kerak. Mana bu birinchi ikkita ilmni yo'li bir xil dedik-a, sanadik, kitob, domla va hokazolar. Ammo Allohni tanishlik uchun Imom G'azzoliy nima dedi? Jahid tushahid. Jiddu jahd qil, mehnat qil, nafsini qiyna, nafsini mehnatga sol, shunda ko'rasan. Tushunarlimi? Birinchi ikki tilni o'rganishlik faqat zehni zo'r, xotirasi mustahkam odamlar uchun. Hammani ham zehni zo'r emas. Demak, bu shariy ilmlarni yoki dunyo ilmlarini o'rganishlik hammaning qo'lidan kelmaydi. Ammo Allohni qarangda ajib. Allohni tanitadigan ilmni narxi baland. Lekin bu hammaning imkoniyatida. Nafsingiz xohlayotgan ishni teskarisini qilasiz. Shariat taklifotini nafsingiz xohlamayotgan bo'lsa ham qilasiz. Kekirdakdan ushlaysiz nafsingizni, turasan mada deysiz, ini Alloh taolosi sizga o'zini nurini soladi qalbingizga. Yana qaytarib aytaman. Allohning mahluqotlari haqidagi ilm, Allohning buyruqlariga haqidagi ilm, bu ilmlarni o'rganishda yo'li bir xil va buni hamma ola olmaydi, zehni har xil. Alloh taoloni tanitadigan ilm bu ikkala ilmdan baland, lekin bunga hamma imkoniyati bor. Kim jonini ko'proq riyozatga solsa,
kim nafsini ko'proq sindirib tursa, shaytonini boshini qayirib tursa, shariatni ramkasida turadigan bo'lsa, mana shu bandaga Alloh taolo, agarchi odam Qur'onni zo'r o'qiy olmasa ham, 10 mingta hadisni bilmasa ham, shariy ilmlarni zo'r o'rganmagan bo'lsa ham, Alloh taolo berib yuborar ekan shu narsani. Allohning rahmatini, adolatini ko'ryapsizmi? Agar Allohni tanitadigan ilm ham zehnga muhtoj bo'lganida, qancha odamlar bu ilmdan bahra olmay qolgan bo'lar edi. Aytiladi, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning so'zlari shariat. U zotning fe'llari tariqat. Holatlari haqiqat. Yangi so'zlar. Tariqat va haqiqat. Nima bilamiz bu haqida? Rasulullohning so'zlari shariat. Nimani buyurgan bo'lsa, u narsa shariat. Nimadan qaytargan bo'lsa, u ham shariat. Nimani taqrir qilgan bo'lsalar, u ham shariat. Nimani ustida sukut qilgan bo'lsa, bu ham shariat. Masalan, ana shu g'azovatlarning birida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida kaltakesadi pishirishdi. Kaltakesa ichki mardimiz, shuni pishirishdi. Rasulullohga uzatishganida qo'lini uzatib turib, "Nima bu?" dedilar. "Manaqa ichkemar" deganida qo'lini tortib oldilar. Shunda Xolid ibn Valid, "Ahromun huwa ya Rasululloh?" "Harammi?" deganida, "Yo'q, bizda bu narsa yeyilmaydi" dedilar. Endi bu degani yeyoringlar degani, mana shu ham shariat bo'ladi. Rasululloh indamagan bo'lsa, qissa bo'laveradi degani. Shariatda qaysi narsa man qilinmagan bo'lsa, shu muboh degani. Tushuntira oladimmi? Shariatda mana narsa yo'q edi shariatda. Masalan, svetofor yo'q edi. Svetofor yo'q edi, samolyot yo'q edi, telefon yo'q edi, yo'q edi. Paydo bo'ldi. Bu muboh deyiladi. Modomiki bu narsani haromligi dalillar bilan isbotlanmagunicha. Rasulullohning fe'llari tariqat. Birodarlar, tariqat bilan shariatning farqi bor. Nima u? Shariatning olimi bor, tariqatning olimi bor. Shariatning olimi senga Rasulullohning namozi qanday bo'lganligini, namozining kayfiyatini aytib beradi. Qanday o'qigan, necha rakat o'qigan, rukuda qanday turgan holati, qiyomda turganda nimani o'qigan, namozni farzi, sharti, vojibi, sunnatini bayon qilib beradi. Bu namozning suratini sizga bayon qilib beradigan odam shariat olimi bo'ladi. Endi tariqat olimichi? U nimani o'rgatadi senga? Biz hozir o'sha shariatni o'rgandik. Tariqatni, tasavvufni, haqiqatni o'rganmadik. Biz shuni o'rganmoqchimiz, birodarlar. Mana shu darsimizdan ko'zlagan maqsadimiz shu. Tariqat olimi Alloh tomonidan senga bir karomat berilishi uchun nima qilishing kerakligini o'rgatadi. Allohning amrida mustaqim bo'lishing lozim deydi. Ko'zingni haromdan tiy, qorningni harom shubhali luqmalardan saqla. Seni istiqomaga buyuradi. Mana shu tariqat ulamolarining ishi. Uchun namozga kelayotgan odam, qarasiz, namozini shakli surati juda ham zo'r. Tahorati chiroyli oladi, o'rgangan. Ruku sajdalari o'rnida o'rgangan. Qiroati, tasbih tahlillari o'rnida. Namozning surati zo'r. Namozning surati zo'r. Lekin tariqatdan, qalb tarbiyasi, nafs tarbiyasidan bexabar bo'lganligi uchun nechinchi rakatda turgani esdan chiqib qoladi. Shuning uchun namozda ko'zimizga yosh kelmaydi. Shariat ilmi amallarni tashqi ko'rinishini o'rgatadi sizga. Tariqat ilmining olimi sizni nafsingizni ibodatini, nafsingizni tarbiyasini o'rgatadi. Biz shuni o'rganmoqchimiz. Demak, shariat, tariqat, shunisi haqiqat. Rasulullohning holatlari haqiqat. Alloh taoloni tanishda, birodar, bir holatdan ikkinchisiga o'tishing, bir martabadan ikkinchisiga ko'chishing, bir manzilatdan keyingi manzilatga yuksalishing haqiqat ulamolarining ixtisosidan. Soddaroq qilib aytsam, ol mushlash o'ynar eding. Kim bilandir. Aytishar eding, mushlasa mushlashib ketar eding. U bir holat edi. Agar sen shariatni o'rganding, tariqatni o'rganding, endi haqiqatga kelgan bo'lsang, bir pog'ona ko'tarilgandan keyin senga g'udur-g'udur qilib so'ysa, bunday qarab turib indamay ketadigan bo'lib qolasan. Bo'lganmi shu narsa bir amalda hayotingizda? Avval shularni bittasi edingiz. Qirqishib, tortishib, so'kinishardingiz.
İmam Gazali aytdi, cahid tuşahid. Canini qiyna, nafsini qiyna, mehnat qıl, küç sarpla, keyin ko'rasan. Demek ilim alış üçün kitap, muallim, qiraat, takrar lazım boladı. Allah Taala'nı tanışge ise istiqama, dinde mustaqim turuşlu kereyi boladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler, şeyyebetini hud ve ahavatuha. Meni Hud surası ve onun ayetleri karıtıp yuvardı. Hakikaten Hud surası çükkendiden keyin Resulullah'ın şahsiyeti de karılık alamatları bir tanege payda bola başladı. Saç sakalları, yokları kirdi. Kariyekkeni körünüp kaldı bir kısa müddette. Resulullah vefat ettiler. Uzat Rafiqul Aloga hicret kigerlerden keyin sahabaların birini tüşü gekirdi. Şu hadisin şahlarda keladi. Hali sahabi soradı, ya Resulullah, siz meni Hud surası ve onun ayetleri karıtı yubardı degen ediyiz. Kaysi ayeti karıtı oldu sizi, deyip soruydu. Resulullah cevap verdiler, fastaqim kema umirta ayeti. Bas, ey Muhammed Aleyhisselam, siz özünüzge büyürülgeni dek doğru yolda bulayın ayeti. Sizge büyürülgeni de ki mustaqim bolin, doğru yolda turin degen ayet düşken de Peygamberimiz büyürülgeni de ki mustaqim turalı yapmam mı degen gambilen Resulullah karıp getkendiler. Allah büyürülgeni de ki mustaqimlikke kança yakın keses, şunça derecesi kötarılı oradı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler kefe bil mar'i ilmen en yakşallah. وكفى بالمرء جهلا ان يعجب بعلمه bir odamning Allohdan qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilmdir. Kishi Allohdan qo'rqyaptimi? Demak ilmi bor. Allohdan qo'rqyaptimi? Ilmi bor. O'zining ilmi bilan havolanishi esa uning johilligiga kifoyadir. Talibi ilm İlimde rivojlanib, ilimde o'sib boraveradi, toki o'zini talibi ilim ekanligini e'tirof qilib tursa. Biz hali talibi ilimmiz, biz hali ko'p o'qishimiz kerak desa, ammo men olimman desa, o'sha kuni johilligi aniq bo'ladi. Biz ilimde o'saveramiz, modomiki o'zimizni talibi ilim ekanligimizni tan olsak, ilmimiz ko'pmasligini tan olsak, hali ko'p o'qishim kerak degan e'tiqod qalbimizda tursa, demek biz talibi ilimiz, biz özü yapmız ilimde. İmam Gazali'nin sözlerinden, Allah hakkıdaki ilimnin narhı baland, neticeleri ise yüksek ve güzeldir. Bana şu kulasalardan bittesi. Allah hakkıdaki ilimnin narhı baland, lakin neticeleri için gereşe yüksek ve güzeldir. Bu adam ilimizliydi. Kitap okuydu, tınımsız harekette, ama masiyette mukum. Xolagani yiydi, xolagani ichadi. Bu odamda xotirasi kuchli, zakovati mustahkam bo'lgan odam. O'qiganini yaxshi tushunadi, eslab qoladi. Bu odamda qandaydir ilm bor. Ammo bu ilm narxi arzon. Ammo bu ilmning narxi arzon, chunki narxi o'qish, takrorlash, yodlab olish. Tushunmidi bu ilmning narxi? Demak, narxi arzon ekan. Ammo Allohni sizga tanitadigan ilmni narxi baland bo'ladi. Unga ko'p mehnat qilishlik kerak bo'ladi. Agar biz Allohni tanishni xohlasak-u, lekin gunoh ma'siyatlarda ustida turgan bo'lsak, shahvatlarimizdan kecholmayotgan bo'lsak, bu eshik biz uchun yopiq. Allohni bizga tanitadigan ilmning eshigi bizga yopiq. Agar gunoh ma'siyatdan tiyila olmayotgan bo'lsak. Bu eshikka yaqin kirishlik izn berilmaydi. Alloh taoloning nuri bizi qalbimizga berilmaydi, qalbimizga tajalli qilmaydi. Xulosa, shahvatlardan voz kechamiz, jilovlaymiz, nafsimizni tozalaymiz, shundan keyin astagfirullah, qad aflahal mu'minun alladina hum fi salatihim khashi'un walladina hum anil lagvi mu'ridun. Dar haqiqat mu'minlar najot topdilar. Aytdik-ku, nafsni tozalaymiz, nafsni bo'g'amiz, havoyi nafsdan qaytaramiz, shunda Alloh aytayapti, dar haqiqat mu'minlar najot topdilar. Qaysilar? Qaysi mu'minlar? Ular
namozlarida qo'rquv va umid bilan bo'yin eguvchi kishilardir. Ular behuda, foydasiz so'z va amallardan yuz o'giruvchi kimsalardir. Lag'vdan o'zini uzoq qilgan. Lag'v nima? Allohdan boshqa hamma narsa lag'v deyiladi. Allohdan boshqa hamma narsa bekarchilik deyiladi. Kechasi uxlamasdan futbol tomosha qilish lag'v. Chunki unda hech qanaqa sizni Allohga yaqin qiladigan ishi yo'q-da. Sizni Allohga yaqin qilmayapti mana shu ish. Sizni Allohga yaqin qilmayapti mana shu so'z. Sizni Allohga yaqin qilmayapti mana shu bahs. Demak, hammasi nima ekan? Lag'v bekarchi narsa ekan. Eshitdingmi? Mana-mana bo'pti Yevropada. Endi futbol mana bo'lar ekan. O'tirib 1 soat somorda bahs qiladi. Xo'p, bahs tugadi. Mana shu bahsning natijasi sizni Allohga yaqin qildimi? Demak, lag'v ekan-a. Men haligi maktabimizni qorovuli Fozil to'g'ri aytib berdim-a? Xuddi o'shida mana. 100 ga kirgan odam bitta sistema paydo bo'lib yo'qolib ketishni ko'rdi. 100 yil yashagan odam sizlarda gapirayotgan gapinglar hammasi bekarchi deyapti-da. Shuning uchun aytayapti, kim najot topdi? Namozida qo'rquv umid bilan namoz o'qiydi va lag'vdan nima qiladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "At-tahuru shatrul iymon." Poklik iymonning yarmidir. Poklik iymonning yarmidir. Poklik deganda biz faqatgina jismoniy poklikni tasavvur qilamiz. Tahorat deganda biz o'sha namoz uchun qilinadigan amal maxsus a'zolarni yuvishlik. Endi İmam-ı Gazzoli qanday tushungan shu hadisni? İmam-ı Gazzoli ko'p takrorlayman bu gapimni. İnsonning psixologiyasi haqida, insonning ichki dunyosi haqida eng ko'p va eng to'g'ri gapirgan olim. İmam-ı Gazzoli mana shu insonning nafsi, ruhoniyati, psixologiyasi haqida buncha ilmga qanday ega bo'ldi? Qaranglar, ajib-da. U kishi o'zini zamonidagi mujtahidlik maqomiga yetadi. Shar'iy ilmlarni mukammal o'rganadi. Ilmni 3 ga bo'ldiga: shariat, tariqat, haqiqat. Shariat ilmini mukammal o'rganib, mujtahid bo'ladida 10 yil tarki dunyo qiladi. Masjiddan chiqmaydi. Dars bermaydi. Faqat o'zini nafsini riyozati bilan shug'ullanadi. E'tikof o'tiradi 10 yil. O, burungi Ramazonlarda o'tganmiz İmom-i G'azzoliyning darsini eshitib qo'ysanglar bo'ladi tof turib. Mana shu 10 yil o'zini jonini qiynadi. Yaxshi ovqatdan, doimiy uyqudan, ziyofatlardan, odamlarning mazhab-mazhab suhbatlaridan, dunyodan tarki dunyo qilib uzilgandan keyin, nafsini kekirtaydan shuni ushlagandan keyin Alloh bu kishiga boshqalarga ochmagan ilmni ochdi. Insonning shaxsiyati, ruhiyati haqidagi ilmni mana shu kishiga berdi. Jonini qiynodini oldi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu vafotini oldida Usmon ibn Affon kirdi ziyoratiga. Falonchi yil oyligingizni olmadingiz davlatdan, shu davlatingizni oyligingizni oling deganida, men ketyapman dunyodan deydi. Ha, qizlaringizga qoladi desa, ha, qizlarimga faqirlik yetishdan qo'rqasizmi? Men qizlarimni o'rgatib qo'yganman. Har kecha Voqiya surasini o'qisa ularga faqirlik yetmaydi degan hadisni eshitgansizlar. Har kuni Voqiyani bir oy o'qigansizlar. Bir yil o'qigansizlar. Qarasiz, kamchilik tugamayapti. Keyin shu hadis zaifroq shakli. Chotta bir yil o'qisak ham bo'lmayapti faqirlik. Nima? Siz Alloh taolo sizga hamma dunyodagi g'amlaringizni o'zini zimmasiga olib qo'yishlikni shu Voqiya surasini o'qish qo'yishlik bilanlar bo'lib ketadi deb o'ylaydingizmi? Voqiyani xotiningiz kunda o'qiydi, siz ko'chada yuribsiz mazhab-mazhab lag'v bilan. Unaqa bo'lmaydi, birodar. Alloh taolo qalbingizga sakinat, xotirjamlik tushirishini xohlayapsizmi? Bu jonni qiynash kerak. Bu jonni tozalash kerak. Bu jonni nima qilish kerak? Mehnatga solish kerak. Mana duoni 10 ming marta o'qisa kambag'allik ketadi, qarzidan qutulasiz, faqat duo qiladi o'tirib olib. Bir oy chiqmasdan duo qil, lekin televizorni ko'radi. Telefonda yotadi. Mazhab-mazhab ishlarni qiladi, gunoh masiyatdan chiqmaydi, duoni qilaveradi. Endi tushunyapsizlarmi nimaga bizning duolarimiz ijobat bo'lmayapti? Xullas, jonni qiynaysiz. Xolamaydigan ishga majbur qilasiz, shariat buyurgan ishlariga keyin kutasiz.
İmam Gazzoli mana şu hadisin şarhida aytadı ki poklik törhülü boladı. Poklik imanın yarımı dedi Peygamberimiz. Birinci derece cesedini pok saklıyorsan. Necasattan, napak narsalardan. Mumun maddi manada pakize boladı. Cesedi taza boladı. İkinci manası. Azalarını günah masiyetten saklıyorsan. Közini, tilini, ayak kolini. Poklik imanın yarımı da ikinci manası şu. Üçüncüsü. Ahlakını taza kılasan. Yaman hukuklardan, kibirden, hasattan, yine güduratten, gazaptan, gıybetten. Dördüncüsü, Allah'tan başka hemen arsanı kalbinden çıkarıp taşlayırsan. Kalbinde fakat Allah boladı. Abdahuru şatrul iman. Paklik imanın yarımı değildi. Müslümanda cesadı taza boladı. Azalar günahlardan taza boladı. Ahlakı taza boladı. Hem de kalbi taza boladı. Kalp Allah Teala nazar kıladırken bizim azayımız. Allah Teala sırada suratilerge, cesetleriyle yakaramaydı. Lekin kalpleriyle yakaraydı, amelleriyle yakaraydı dedi. Bu adam Kabe'ni tavaf kılarken dua kılı yaptı. Ey Allah, menden razı mısın? Şunda hala ki adamın arkasında gelirken bir kişi, ey birader, Rabbiz sizden razı buluş için siz hem Rabbizden razı mısınız dedi. Hele ki dua okuyan adam siz kimsiniz dedi soradı. Arkada duruyor adam men Muhammed'im İdris men dedi. Kim idi bu kişi? İmam-ı Şafii'ydi. Bu kişi kendi kılıp Allah'dan men razı bulamayın. Ahir men onun razılığını istedim yürgen bu sem dedi. İmam-ı Şafii cevap verdi. Nimetke hursan bulgen indik. Musibetke hem hursan buluyorken bu sen, demek sen Rabbinden razıken sen. Hursançılık yani elhamdülillah, elhamdülillah da razı buldunuz. Şimdi az yine musibet kep kalsa, cezaba götürüyorken bu siz, demek siz Allah'tan razımazsınız. Demek Allah hem sizden razımaz. Bizi şikayet kılmayan günümüz yok ha. Hayattan narazı bulmayan günümüz değerli yok. Elbette nimedendir narazı obduramız. İmam Gazali etti o. Allah'ını tanışka alıp baradığın ilimini narkı cüde balant. Kımmet bu ilim. Lekin neticesi yüksek ve alidir. Narkı cüdeyen balant buradalar. Ama öşü narkı tölüye alsak mükafat için gereşe buladı. Hemme şahvatlarda taşıyemiz ayağımızı tayyige. Aytamız ki parvardigar yalgız özün meni maksadım sen. Meni yalgız talabım seni razılığın. Umumi gayan şundilara, buradalar. Canlı kıynaş gereken, közde tiş gereken, tılda tiş gereken, sünnette okş gereken, tasbihte açlık gereken, kalp fakat Allah bile avarı buluşluğu gerek. Şunda yine körasız. Cahid, tuşahid. Canini kıyna, ibadet bilen, şeriat bilen. Şundan ki yine körasa. Allah da Allah Kur'an'da etedi. Estaizu billah. İnna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Albatta Allah mu'minlarning jonlarini va mollarini sotib oldi. Nimani barobariga? Jannat barobariga. Juda ko'p oyatlarda mollari va jonlari bilan kurashadilar deydi. Bu oyatda jon moldan avval aytildi. Ayting eğer sarf kılıçlığı kere bulsa, pulunu sarf kılıçlığı olsan mı, canını sarf kılıçlığı olsan mı? Malını sarflaş, albatta nefsini sarflaştan olsan buladı. Çünkü insan yengilini kılıçlığı hareket kıladı. Lekin ikilesini hem kılalıydı insan. Bitti bana şu ayette, nefs maldan avar zikir kılındı. Asıl narsa şu, nefs maldan kımmet duradı yanlarsa. Çünkü en katta sahavat kaysa sahavat dese, mol sarf kılınıyken sahavat mas, can nefs kılınıyken sahavat. Nefs bilen kılınıyken. Haşar gayet adı. Akiz, ükiz, karındaşız. Şimdi kelip öz işleşiz, bu nefsinin sahavatı buladı. Mardaki özü bazar gibi varıp durup, o şu
2000 so'm qo'liga pul berasiz, kechgacha kech ishlaysangiz, olib kelib qo'yasiz. Aka, meni jini ishlarim ko'p edi. Undan tashqari bu yerga kelsam ham ko'p ham ishga yaramayman men. Undan ko'ra mana ishni qiladigan ikkita odamni olib keldim deysizda, zo'r ish qilgan bo'lasiz. Shunda sizni hasharga aytgan odam uchun o'zini turgani yaxshimi-da, ishlamasa ham? Yoki mardikorni olib kelib qo'ygani yaxshimi-da? Sizni yuziga shuna qilishdi. Qasmisiz yaxshi edi sizga. U sizni qadrlagan uchun keldi-da. Muhimi keldi, ishini tashab keldi. Sizni qadrlagan odam siz uchun vaqtini ajrata oladi. Sizni qadrlagan odam siz uchun vaqtini topib keladi. Bir odam o'zini qandaydir ilmiy sohasida professor bo'lmoqchi. Erishmoqchi xolos shu martabaga. Ammo u maqsadiga olib boradigan hech narsani qilmaydi. Uyquni qanday qilmaydi. Doim o'yin kulgi, ulfatlar bilan osh go'sh, bemaza gap so'zlar, suhbatlar, telefon, o'yin kulgi. Maqsad nima edi? Professor bo'lish edi. Ammo professorlikka olib boradigan bironta ishni qilmadi. Bu professor bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bularni hammasini tashlaydi. Keragicha o'qlaydi, keragicha yeydi. Ulfatlardan voz kechadi, kayfsafodan voz kechadi, jonni qiynaydi ne professor bo'ladi. To'g'rimi? Dunyodagi bitta martabaga erishishlik uchun shuncha mehnat qilish kerak bo'lsa, Al-Malikul Muqtadir bo'lgan Alloh subhanahu va taoloning huzurida bir maqomga, martabaga erishishlik uchun qancha mehnat qilishimiz kerak? Dunyoda sportmenlar kattaroq bir chempionatga, turnirga qatnashganda uydan olib ketadi. Bir oy, ikki oy xotiniga ko'rsatmaydi. Bola chaqasiga ko'rsatmaydi. Faqat fikri zikr nima bo'lsin, trenirovkada bo'lsin deydi. Bitta medalga ega bo'lishligi uchun, chempion degan bir unvon uchun. Endi Allohning huzurida martabangiz baland bo'lishini xolasiz, joningizni qiynashingiz kerak emasmi? O'shada faqat duo qilamiz, bu yerda hayot bobbagidek ketaveradi. Yo, birodar. Sening uyingda faqirlik tugamaydi. Sening uyingda baraka bo'lmaydi. Joningni qiynamaguningcha. Mehnat qilish kerak. Bu martabani narxi baland. Hamma rag'bat xohish istaklarni oyog'imizdagi tashlaymiz, vaqtimizni hammasini Allohga sarflaymiz, shunda shu martabaga erishamiz. Sayyidim, moldan zakot qancha beriladi dedi. Uni sayyidi javob berdi. Sizlardami, bizdami dedi. Bu kishi so'rayapti, sayyidim, sizlarda degani nimasi-yu, bizda degani nimasi? Sayyidi javob berdi ustozi. Sizlarda molning 40dan biri zakot qilib beriladi. Bizda esa, bizda banda o'zi ham, uni moli ham sayyidiniki bo'ladi dedi. Aytdi-yu, Alloh jannatni sotdi ularga dedi. Nimani evaziga? Nafsini va molini sarf qilishni evaziga. Allohga topshirasiz o'zingizni, qarab turasiz. Molingiz, kuch-quvvatingiz, vaqtingiz, imkoniyatingiz, o'y-fikringiz hamma-hammasini Allohniki deb bilishingiz kerak bo'ladi. Imom G'azoliy aytdi, Allohni tanitadigan ilmning narxi baland, lekin shunga yarasha natijasi ham yuksak, go'zal bo'ladi. Agar faqatgina Alloh taoloni amru nahisini, dalillarini, qoida usullarini, ya'ni shariy ilmlarni o'rgansang, bilsang, hamma savolga javob beradigan darajada bir olim bo'lsang-u, ammo harom xarishdan o'zingni to'xtatmayotgan bo'lsang, nafsingni majbur qilmayotgan bo'lsang, Allohning bir hukmiga, oldingdan bir ayol o'tib ketayotganda ko'zingni to'ldirib oxirigacha tikilib turgan bo'lsang, bu juda ham bir g'arib holat. Sen Allohning buyruqlari haqida ilmda o'rganibsan, lekin Allohning o'zi haqida ilmdan g'ofil qopsan. Shuning uchun, birodar, agar Allohga osiy bo'layotgan bo'lsang, Allohni hali tanimabsan. Qilgan gunohingni kichkinaligiga qarama. Kimga jur'at qilib gunoh qilayotganingga qara. Agar Allohni rostakamiga taniganingda gunoh qilgan uyalar eding. Mana birodarlar, payg'ambarimiz aytadilar, "Kafa bil mar'i ilman an yakhshalloh." Kishining Allohdan qo'rqmoqligi, ya'ni qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilmdir. Natijalari yuksak va go'zaldir. Mana siz nafsingizni qo'lingizdan kelgancha majbur qildingiz mana shu ishlarga. Nafsni jilovladingiz, ko'zni tiydingiz, quloqni tiydingiz, g'ibatdan tiyildingiz, o'zingizni majburladingiz. Endi o'sayotganingizni qadam bilasiz.
Yaxshi savol. Endi belgisichi? Inson buni qanday his qiladi? O'zini yuksalayotganligini qanday his qiladi? Bitta misoli bor. Agar sen dunyoparast odam bilan o'tirib qolsang, uni tubanligini ko'rasan. Aqlini kaltaligini, bema'ni narsalar bilan ovora bo'lib qolganini ko'rasan, xudbinligini ko'rasan. U odam bilan o'tirishni xohlamaysan. Tubanligini ko'rishni boshlaysan. Yaman ko'p gapiradi mana shu odam deysiz. Bir yil burun sizdan shunaqa edingiz. Teppa-teng aytishar edingiz. Teppa-teng futbolda bahs qilar edingiz. Teppa-teng siyosatda tortishar edingiz. Bunday o'ylab qarasangiz, u bari nima ekan? Ke qo'y. Eshitdingizmi? Yo'q, eshitmadim, nima kerak emas. Oysha onamiz roziyallohu anhoni mana hodisatul ifkda zinoda ayblashdi munofiqlar. Musulmonlar o'rtasida bir oy gap tarqab yurdi. Shunda Abu Ayyub Ansoriy uyiga kirganida Ummu Ayyub aytdiki: "Ey Abu Ayyub, odamlar Oyisha bilan Saffon haqida gapirayotgan gapni eshitdingizmi? Ya'ni shular zino qildi degan gap tarqab qolgan edi. To'xta" dedi. "To'xta. Sen shu ishni qilarmiding?" dedi ayoliga. "Yo'q, qilmasdim" dedi. "Men shu ishni qilarmidim?" dedi. "Alloh saqlasin" dedi. "Oyisha sendan yaxshi. Saffon mendan yaxshi" dedi. Ana birodarlar, Alloh taolo shuni aytdi, mu'minlar shunday deyishsa bo'lmasmidi dedi mana Nur surasida. Ko'chadan keldingiz, eshitdingizmi dadasi? "To'xta xotin, menga kerakmi shu hozir?" "Yo, menga kerak emas, qo'y gapirmay qo'yaver. Menga tegishli bo'lmasa gapirmay qo'yaver." Allohni tanitadigan ilmni olish uchun itoatda bo'lish, mehnat, infoq sarf lozim bo'ladi. Al-iymanu iffatun anil matami'i, iffatun anil maharimi. İman nima? İman ta'malardan iffatli bo'lish, man qilingan narsalardan iffatli bo'lish. Ta'madan uzoqsan, gunohdan uzoqsan. Umar al-Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turar ekan, safarlarning birida ana shu sahroda qo'y haydab yurgan cho'ponga duch keldi. Mashhur qissa. Haligi cho'ponni bir sinashlik uchun qo'ylardan bittasi menga sotmaysanmi dedi. "Qo'ylar meniki emas, qo'ylar sayyidimniki" dedi. "Sotaver, pulini olasan. A, qo'yda o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan" dedi. Haligi cho'pon aytdi: "Vallohi menga pul juda ham zarur hozir. Agar bo'ri yeb ketdi desam, sayyidim ham ishonadi. Ammo Allohchi" dedi. Hiç kimge bildirmezden o şu $1000 çıkarıp aldınız ortadan. Hiç kim bilmedi yolgan gapirganingizni. Kim bilib oturup da ayting. Hiç kim bilmedi. Raspiske olgani yok. Diktafonga yazıp olgani yok. Siz bilan Allah ortasidagi sır. Şunda Allah'dan korkup abarıp beri olyapsi mi? Mübarek olsun. İmanınız bar ekan. Mana şu imanını cevharı imanda aslı. Momor adam şunu beradi ketor adı. Bu faqat muammolar o'rtasida bo'ladi, ishonavering. Muzorabaga biznes qilasiz. Biroq $10,000 berdingiz, biznes qildingizda foyda bo'lmadi, deyapsiz. Bu qadan biladi u. O'shuning uchun muzoraba faqat ikkita mu'min o'rtasida bo'ladigan muomala. Allohdan qo'rqmagan odam bilan muzoraba qilib bo'lmaydi. Muzorabani puli kuyib ketsa, mehnat qilgan hech narsa to'lamaydi, pul degasi pulga kuyib qolaveradi. U faqat ikkita mu'min o'rtasida bo'ladi. Allohning amrida mustaqim bo'lgan kishigina iymonning lazzatini totiydi. Oborib beradida maza qiladi. Chunki shayton nima deyatuvdi? Bir 200 ni olib qoldi deyatuvdi. Qadam bilan berdingmi desa, berdi deysan, sanab o'tiramidi deydi. Shunda 200 ni ham olmasdan 1000 ni oborib berdingiz. Maza qilasiz. Nima qila oldingiz nafsingizni? Shunda yenga oldingiz, sindira oldingiz. Demek Allohning amrida mustaqim bo'lgan bandagina iymonning lazzatini tota oladi. Endi Allohga iqbol qilmagan odam bu iymonning lazzatini nima ekanligini totmaydi. Imom Junayddan so'raldi. Allohning valisi kim? Allohning do'sti. U suv ustida yurib ketadigan yoki havoni bosib-bosib tevaga ko'tarilib ketadigan odammi? Imom Junayd javob berdi. Sen uni amr va nahiy usulida topasan. Mana shu inson haqiqiy validir. Farzni bajaradi, gunohdan tiyiladi.
Dünya ilimlerini o'rgatadigan camiyeler to'lib yotibdi birodarlar. Fizikani, matematikani, başka ilimlerini. Mana shu o'rganayotgan dünyavi ilimleri agar insan xohlasa, unga Allohni eslatadigan ilim bo'ladi. Yeryuzidagi her bitti ilim insonga Allohni tanitadigan bir eshik bo'lishi mumkin. Albatta bu narsani mana shu talib ilim xohlayotgan bo'lsa. Allohning buyruqlari haqidagi ilim ham shularga muhtoj bo'ladi. Madrasaga, muallimga, takrorlashga, sinovga, imtihonga. Ularning natijasi miyada qoladi. Xulosa, inson bir narsani haromligini bilib turib ham qilayotgan bo'lsa, bu odam Allohning amrini tanibdi, lekin Allohni tanimabdi. Agar bir banda Allohni buyruqlarini tanib turib, o'sha gunohni qilayotgan bo'lsa, shariatni hukmlardan xabardor bo'ldi, lekin Allohning kimligidan xabardor bo'lmadi. Alloh azza va jalla barchalarimizni shariatni ham, tariqatni ham, haqiqatni ham ilmini o'rgangan solih bandalarni qildi. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.